Jurnalistika yo'nalishidagi iqtidorli talabalar Turkiyada amaliyot o'taydi. Jurnalist Masskommunikatsion Universitet of Uzbekistan vakillari xalqaro tajribani o'rganish va uni ta'lim jarayonlariga tatbiq etish maqsadida Rossiya Federatsiyasi va Turkiya Respublikasiga tashrif buyurishdi. O'zbekistonlik mutaxassislar e'tiborini Sankt-Peterburg universiteti bitiruvchilarining malakaviy ishlarini himoya qilish amaliyoti o'ziga tortdi. Ularda ilmiy rahbar va o'qituvchilar roli asosan tashkiliy masalalar bilan cheklandi. Bitiruv malakaviy ish himoyasini esa amaliyotdan taklif etilgan mutaxassislar va taniqli jurnalistlar qabul qilib, eng muvaffaqiyatli bitiruvchilarni ishga taklif qilishadi. Delegatsiya vakillari bunday innovatsion usullar yangi tashkil etilgan O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiya universitetida ham qo'llash foydali bo'lishini ta'kidlab o'tishdi. Moskva davlat universiteti jurnalistika fakultetida olib borilgan uchrashuv va muzokaralar samarali va mazmunli bo'ldi. Turkiya Respublikasidagi Istanbul, Anqara, G'ozi, Hojitepa va Ibn Xaldun universitetlarida bo'lib o'tgan muzokara va uchrashuvlar ham samarali o'tdi. Zamonaviy sharoitda jurnalistika fakultetlari faoliyatini rivojlantirish, jurnalistika sohasida ta'lim berish, nazariya va amaliyotni sintez qilishning zamonaviy usullari bo'yicha tajriba va fikr almashildi. Rossiya Federatsiyasi va Turkiya Respublikasiga tashrif natijasida ikki davlat oliy ta'lim muassasalari va Turkiya davlat teleradiokompaniyasi bilan qator hamkorlik memorandumlari imzolandi.